Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar uchun mashinalardan foydalanish asoslari fanidan 3-mavzu, ya'ni agregatning harakatlanish tenglamasi to'g'risidagi video ma'ruzamizni boshlaymiz. Video ma'ruza rejasiga ko'ra quyidagi masalalarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni traktorni harakatlanishi uchun eng qiyin sharoit nimadan iborat? Ya'ni traktorni qiya tekislikda yuqoriga ko'tarilishdagi ta'sir etuvchi kuchlarni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Ikkinchidan, traktorning quvvat muvozanati, ya'ni traktor dvigatelda ishlab chiqarayotgan quvvat nimalarga sarflanadi? Ushbu masalani ko'ramiz hamda uchinchisi, traktorning harakatlanishi kuch chegaralari va ularni oshirish yo'llari bilan tanishib chiqamiz. Traktorni qiya tekislikda yuqoriga ko'tarilishga salbiy ta'sir etuvchi eng og'ir holat bu uni qiya tekislikda yuqoriga ko'tarilayotgandagi vaziyat hisoblanadi. Ya'ni traktor qishloq xo'jalik mashinasini tortib ketayotgan paytda harakatga keltirishi uchun eng og'ir vaziyat bu qiyalikdan balandga qarab yurishi hisoblanadi. Endi biz sizlar bilan mana shu asosiy kuch nimadan iborat? O'sha traktor agregatni harakatlantiruvchi kuch qayerdan olinadi? Demak, harakatlantiruvchi kuch birinchi navbatda traktorning dvigatelidan olinadi. Traktorning dvigateli ishlayotgan paytda tirsakli valda bulovchi moment hosil qiladi. Va shu hosil qilingan burchakli kuch moment tirsakli valdan transmissiyaga o'tkaziladi. Transmissiyadan ko'rdalang ko'prikka o'tkaziladi. Ko'prikning o'qlari asosidan borib harakatga keltiruvchi g'ildirakning yerga tegib turgan joyida urinma kuch hosil qiladi. Ana shu kuch traktorni harakatga qolaversa, u agregatni harakatda qilinishga sarflanadi. Bu bitta kuch. Ikkinchisi, traktorning og'irlik kuchi bor. U o'sha traktorning og'irlik kuchi tuproqqa, g'ildirak tegib turgan joyda tuproq bilan ilashish kuchi hosil qiladi. Ya'ni o'sha tuproq bilan ilashmasa, qancha traktorning kuchi ko'p bo'lishiga qaramasdan u harakat qila olmay qolishi mumkin. Ya'ni shatashtirib qolishi mumkin. Uchinchisi, traktorga tirkalgan ishchi mashinaning qarshilik kuchi. Ya'ni traktorning ilgakdagi yengish uchun traktorning ilgakdagi hosil bo'ladigan kuch. Mana shu 3 ta kuch traktorni harakatga keltiradi hamda u traktor qishloq xo'jalik mashinasini harakatga keltiradi. Endi traktorning urinma tortish kuchini ko'rib chiqadigan bo'lsak, urinma tortish kuchi mana formulaga qaraydigan bo'lsak, birinchi navbatda u dvigatelning quvvatiga bog'liq bo'ladi, to'g'ri proporsional. Demak, dvigatel quvvati qancha ko'p bo'lsa, demak urinma kuch yuqori bo'ladi. Transmissiyaning uzatish soniga, foydalanish koeffitsiyentiga, dvigatel valida aylanishlar soniga va yetakchi g'ildirakning radiusiga bog'liq. Demak, biz agar kuch qachon katta bo'lishi bu dvigatelning quvvatiga bog'liq bo'lsa, lekin aylanishlar soni qancha katta bo'lsa, bu kuch kamayadi. Shu bilan birga o'sha traktorning g'ildirakning radiusi katta bo'ladigan bo'lsa, bu ham kamayishga olib keladi. Demak, traktor gorizontal urinma tortish kuchi g'ildirakning tuproqqa urilgan nuqtasida traktorning gorizontal tekislikda deb masalan quyidagi ko'rinishdagi P urinma kichik, F ilashish kuchi reaksiyasi kuchini paydo qiladi. Bu kuchlar o'zaro tenglashganda agregat ravon harakatlana boshlaydi. Ana shu kuchlarga bog'liq bo'ladi. Endi traktor g'ildiragining tuproq bilan ilashish kuchini aniqlayotgan paytimizda u asosan traktorning og'irligiga bog'liq ilashish kuchi, boya aytganimizdek. Hamda u g'ildiraklar traktorlar uchun birmuncha murakkab hisoblanadi. Mana formulasida ko'rinib turibdi: traktorning og'irligi, traktorning bazasi
hamda uni o'sha orqa g'ildirakning o'qidan og'irlik markazigacha bo'lgan masofani qiyalik ko'chinishga ko'paytirish hamda traktorning bazasiga nisbati bilan o'lchanadi. Endi zanjirli traktorlarda bular bir tekis yerga tegib turganligi uchun ularda ilashish kuchi traktorning og'irligiga teng deb olinadi. Endi ilashish kuchini hisoblayotgan paytimizda u birinchi navbatda tuproqqa bog'liq. Tuproq har xil bo'lishi mumkin. Qumloq tuproq bo'lishi mumkin, qattiq tuproq, o'rtacha qattiqlikdagi tuproq bo'lishi mumkin. Mana shu narsada ilashish kuchi, demak, ilashish og'irligini miyu koeffitsient, ilashish koeffitsiyentiga ko'paytirish orqali aniqlanadi. Endi traktorning qarshilik kuchlari mavjud. Traktor harakatga tushayotganda uni qarshilik kuchlari. Birinchi havoning qarshiligi bo'lishi mumkin. Chunki harakatga qilayotganda havo qarshilik qiladi. Ikkinchisi g'ildirashga qarshilik kuchi, ya'ni o'zini harakatga keltirish uchun ketadigan, sarflanadigan kuch. Hamda joyidan qo'zg'alganda va to'xtaganda esa inersiya kuchi vujudga keladi. Bu traktorning og'irligini qarshilik kuchi hisobiga vujudga keladi. Mana shu kuchlar konstruktiv qarshilik kuchlari deyiladi. Bularni sizlar traktor avtomobil fanini o'tgan paytingizda bu yerda juda yaxshilab tushuntirib berilgan. Ishchi mashinaning qarshilik kuchini endi ko'rmoqchimiz. Ishchi mashinaning qarshilik kuchi mana ko'rib turgandagidek ilgakka kelib tushadi agregat oxirida. Agar bu ma'lum bir burchakka qarab qiyalikda ketayotgan bo'lsa, bu qarshilik musbat hisoblanadi. Traktorga qarshilik ko'rsatadi, lekin qiyalikda pastga tushayotgan paytimizda esa bu kuch traktorning yurishiga foyda keltirib, ayrilish minus ko'rsatkichga ega bo'ladi. Agregatning tortish kuchini quvvati nimalardan bor ekan? Demak, o'sha urinma kuch dvigatel orqali hosil qiladigan urinma kuch birinchi bizda dumalanish qarshiligiga, qiyalikdan tepaga chiqib ketayotgandagi qarshilikka hamda inersiya natijasida hosil bo'ladigan qarshilik hamda havoning qarshiligi va qishloq xo'jalik mashinasini tortish uchun sarflanadigan ilgakdagi kuchlarning yig'indisiga teng bo'lishi kerak bo'ladi. Demak, bu qarshiliklar yig'indisini agar belgilasak, qarshiliklar mana shu kuchlarning yig'indisiga teng bo'ladi. Endi o'sha urinma kuch mana shu qarshilikdan katta bo'lgan taqdirdagina harakatlana boshlaydi agregat. Shuning uchun mexanikaning ikkinchi qonunidan foydalanib, quyidagi tenglama mana pastda ko'rsatilgan yozish mumkin. Demak, traktor joyidan qo'zg'alishi uchun, ya'ni harakatga tushishi uchun urinma kuchdan qarshilik kuchlarini ayirib tashlab, uning massasiga bo'ladigan bo'lsak, harakat vujudga kelayotgan tezlanishni ko'rsatadi. Bu tenglama agregatning harakat tenglamasi deyiladi. Mana shu qonunga asosan traktor yoki agregatimiz harakatga tushadi. Traktorning quvvat balansi deganimizda, demak, traktor dvigatelida hosil bo'lgan effektiv, samarador quvvat quyidagilarga sarflanadi. Birinchisi, transmissiyadagi chiqarish kuchini yengishga, traktor va ishchi mashinasi sal harakatlanishini yengishga, traktorning shatarsirashiga, ishlov berilayotgan maydonda qiyalikdan ko'tarilishiga sarflanadi. Traktorning joyidan qo'zg'alish natijasida paydo bo'ladigan inersiya kuchini yengishga hamda havoning qarshiligini yengishga sarflanadi. Qolgan qismi yana foydalanish deymiz. NF deganimiz bu qishloq xo'jalik mashinasini tortish va uni ishchi qismlarga harakatlantirishiga sarflanadi. Mana shu narsa traktorning quvvat muvozanati deyiladi. Endi traktorning foydalanish quvvati, ya'ni biz foydalanish ikkiga
ajratib ishlatadi. Qishloq xo'jalik mashinalarini tortish uchun ketadi va ikkinchisi uning ichki qismlarini harakatlantirish qarshiligini yengishga sarf bo'ladi. Demak, o'sha mana paxta terish mashinasini olsak, ham u paxta terish mashinasini bir joydan ikkinchi joyga ko'chirish uchun quvvat sarflaydi, ikkinchidan uning ishchi apparatlarini, paxta teradigan apparatini aylantirib paxtani terish uchun quvvat ikkalasiga sarflanadi. Demak, foydalanish quvvati mana shu ikkita sarflanadigan quvvatdan katta bo'lishi kerak. Demak, traktorning ilgakdagi tortish kuchi deganimiz bu traktorning quvvatiga bog'liq, to'g'ri proporsional, lekin ish tezligiga teskari proporsional holatda aniqlanadi. Ya'ni quvvat hech qachon o'zgarmaydi, tezlik o'zgarishi mumkin. Demak, traktor sekinroq harakat qilsa, ilgakdagi kuch katta bo'ladi, tezroq harakat qiladigan bo'lsa, ilgakdagi kuch kamayadi. Traktorning harakatlantiruvchi kuch chegaralari nimaga bog'liq? Traktorning harakatlantiruvchi kuch chegaralari tuproqning ilashish koeffitsiyentiga bog'liq. Ya'ni tuproqni o'sha tuproq qattiqmi bu, yumshoqmi yoki namligi kattami va boshqalariga bog'liq holda harakat qiladi. Tuproqning ilashish koeffitsiyenti yumshoq tuproqlarda 0,2-0,3 miqdorga teng. O'rtacha qattiqlikdagida 0,3-0,5 ga teng va yuqori qattiqlikdagi tuproqlarda 0,6-0,9 ga bo'lgan ko'rsatkichga ega bo'ladi. Grafikdan ko'rinib turibdiki, harakatlantiruvchi kuch ilashish yetarli bo'lmagan joyda traktorning ilashish kuchi bilan tenglashadi. Ilashish kuchi yetarli bo'lgan bo'lsa, biz to'liq urinma tortish kuchi bilan hisoblanadi va shunga yarasha qishloq xo'jalik mashinasi qabul qilinadi. Traktorning harakatlantiruvchi kuchlarni oshirish yo'llariga nimalar kiradi? Birinchi, o'sha traktorning tortish xususiyatlarini oshirishimiz kerak. Ya'ni o'sha shinalarni chiroyli ko'rinishda yeyilmagan bo'lishi kerak va hokazo. Ikkinchisi, mexanik va gidravlik vazminlashtirish ishlar qo'llaniladi. Biz sizlar bilan kelgusi mavzularimizda bu masalalarga alohida qaytib o'tamiz va bir ko'rib chiqamiz. Uchinchisi, yetakchi g'ildiraklar sonini oshirishimiz mumkin. Ya'ni oldiga 2 dan 4 ta, orqasiga 2 dan 4 ta g'ildiraklar sonini oshirishimiz mumkin. Yoki o'rmalovchi zanjirli g'ildiraklar yoki yarim zanjirli olinma qurilmalardan foydalanish maqsadga muvofiq ekanligini ko'rsatib o'tishimiz kerak. Bu masalalarni yana keyingi darslarimizda to'liq o'rganib chiqamiz. Endi o'tgan darsimizda shunday xulosa qilishimiz mumkin. Traktorning tortish kuchi va quvvatidan maksimal foydalanish uchun ishlab chiqarish jarayoni sharoitiga mos holda uning harakatlantiruvchi tortish kuchini oshiruvchi vositalardan foydalanish yuqori samara beradi. Nima degani? Biz qilayotgan ishlab chiqarish ishlari yil davomida amalga oshiriladi. Biz hali ularni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Bu yil davomida ob-havo o'zgarib turadi. Yil davomida namlik o'zgaradi. Bu yerda ekinlarning o'sishi o'zgaradi va hokazo sharoitlarda albatta bir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Ma'ruzamiz tugadi. E'tiborlaring